السلام عليكم طلبالار، سأتعلمك فاديس كورس فان دارس تجي مازولار مزن دابا مترامز و بعندي مازويمز، بارتي مازولار مز كابا قزقاري، تدقو تابيك تبولجان، كوميونيكاسي شكل لار مازوس ده، صحبات لاش عمز بعون، دمك، مازو دارس ده برشينجس كيرك بولجان أساسي تشنشلر ملاقات. Yəni diskurs odamlar ortasında hamkorlik faoliyati ehtiyojidan yuzaga keladigan axborot almashinuvi. Kommunikatsiya ikki tomonlama axborot almashinuv jarayoni. Muloqot hamkorlikda faoliyat ehtiyoji bilan taqozolangan aloqa o'rnatish va uni rivojlantirish jarayoni. Verbal kommunikatsiya inson nutqi belgilari tizimi sifatida qo'llanishi. Kommunikatsiya tirik va o'lik tabiatdagi tizimlar o'rtasida axborot almashinuvini anglatadi. Nutq faoliyati odam tomonidan ijtimoiy tarixiy tajribani o'zlashtirish va avlodlarga berish yoki kommunikatsiya o'rnatish, o'z harakatlarini rejalashtirish maqsadida tildan foydalanish jarayonidir. Biz muloqot, ya'ni diskurs nima? Bugungi kunda oldingi darslarda ham gaplashib o'tganmiz. Diskurs tushunchasi falararo bir tushuncha sifatida maydonga chiqqan va tilshunoslik doirasida diskursni aynan muloqot sifatida tushuniladi. Bu shunchaki ikki kishining suhbati emas. Diskurs bo'lishi uchun suhbatdan tashqari boshqa omillar ham bo'lishi darkor. Muloqot tushunchasining turlicha ta'riflari mavjud. Muloqot ikki yoki undan ortiq odamlar o'rtasidagi bilish yoki affektiv baholash xususiyatiga ega bo'lgan axborot almashinuvida ularning o'zaro ta'sirlashuvi sifatida ta'riflanadi. Yoki muloqotni odamlar o'rtasida hamkorlik faoliyati ehtiyojidan yuzaga keladigan va axborot almashinuvi o'zaro ta'sirning yagona yo'lini ishlab chiqish, boshqa odamni idrok qilish va tushunishdan iborat bo'lgan aloqalarni o'rnatish va rivojlantirishning murakkab, keng qamrovli jarayoni sifatida ham ta'riflashimiz mumkin. Bu muloqot tushunchasining eng to'liq va aniq ta'rifidir deyiladi adabiyotlarda. Muloqot barcha tirik jonzotlarga xosdir, lekin odam darajasida u eng takomillashgan shakllarga ega bo'ladi. Nutq vositasida anglanadi. Muloqotda 3 nuqtai nazar ajratiladi. Bu muloqotning mazmuni, muloqotning maqsadi va vositalari. Ya'ni diskurs mazmuni, maqsadi va vositalari desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Yodingizda bor, har qanday diskurs 3 aspektdan, 3 jihatdan iborat edi. Birinchi jihati diskursda bu uning psixologik omili, ikkinchi omil bu pragmatik omil va uchinchi omil bu ijtimoiy omil edi. Mana shu 3 omilsiz diskurs vujudga kelmaydi deganmiz. Ya'ni yuqoridagi ta'rifdan ma'lumki, o'zaro o'rtasidagi hamkorlik faoliyati ehtiyojidan kelib chiqqan muloqot deyapti. Ya'ni ular bir-birining muloqot ishtirokchilari, diskurs ishtirokchilari yoki kommunikatsiya ishtirokchilari albatta diskurs muloqot bo'lishi uchun kommunikatsiya jarayonida ishtirokchilar bir-birining ijtimoiy holati haqida, ijtimoiy ahvoli, ya'ni sotsial maqomi haqida, lisoniy hamjamiyat a'zosi ekanligi haqida ma'lum bir tasavvurga ega bo'lishlari kerak. Bir-birlarining psixologik holatlari hamda pragmatik holatlari haqida tasavvurga ega bo'lishlari kerak. Ya'ni bir-birlarini qanchalik tushunadilar, aytayotgan so'zlarini qanchalik anglaydilar degan masalalarni yaqqol ular mana shu masalalar haqida tasavvurga ega bo'lishlari lozim. Kommunikatsiya nima? Kommunikatsiya muammolarini gumanitar, tabiiy va texnik fanlar vakillari tadqiq qilishadi. Faqat insonlararo emas, balki hayvonlararo, kompyuterlararo, inson mashina va aloqa tizimlarida axborot almashinuvini o'rganuvchi fanlarning vakillari, kibernetiklar, biologlar, etnologlar, semiotiklar axborot almashinuvini kommunikatsiya deb ataydilar. Shuningdek, 20-asrning 60-chi yillarida amerikalik sotsiologlar Lazerfeld, Lippmann, Lasswell, Merton, McLuhan va boshqalar o'z tadqiqotlarida ommaviy kommunikatsiya atamasini ham qo'llay boshlaganlar. Shu tariqa, kommunikatsiya nazariyasi mustaqil fan sifatida shakllanib borib, o'zining predmeti, kategoriyalar apparati, o'z qonuni va tarixiga ega bo'lgan.
وفلسفه، سوسيولوجيا، بسيكولوجيا، سياسه‌شناسلیک، مدنیت‌شناسلیک، اقتصادیات و boshqa fanlar bo'yicha tadqiqotlarning natijalarini o'zida mujassam qilgan ilmiy bilimning kompleks sohasi hisoblanadi. Umuman kommunikatsiya hodisasi haqida fikr boryapti hozir. Kommunikatsiya nazariyasi axborot almashinuvining universal mexanizmlari va qonuniyatlarini o'rganadi. Shuningdek, uning ommaviy kommunikatsiya nazariyasi, shaxslararo kommunikatsiya nazariyasi kabi tarmoqlari ham mavjud. Kommunikatsiyani amalga oshirish imkoniyati muayyan shartlar bajarilgandagina paydo bo'ladi. Ular quyidagilar. Kommunikativ jarayon uchun kamida ikki tomonning ishtiroki zarur. 2. Kommunikatsiya doimo teskari aloqa tamoyiliga tayanadi. Teskari aloqa nima degani? Bir tomon stimul bo'lsa, xabar aytuvchi bo'lsa, ikkinchi tomon reaksiya bildirishi kerak. Albatta, xabarga nisbatan javob bo'lishi kerak. Mana shu narsa teskari aloqa tamoyili deb nomlanadi, ya'ni stimul va reaksiya tamoyiliga aynan o'xshash, aynan mos tushuvchi tamoyil. Biz kimgadir salom bersak, albatta alik olamiz. Alik eshitishimiz kerak. Sababi, agarda salom berganimizda alik olinmasa, bu holda kommunikatsiya jarayoni amalga oshmagan hisoblanadi. Yoki kimgadir qo'ng'iroq qildingiz, siz gapiryapsiz, gapiryapsiz, ammo ikkinchi tomon go'shakning narigi tomonida turgan suhbatdoshingiz sizga hech qanday reaksiya bildirmayapti, hech qanday so'z aytmayapti, hatto tovush ham chiqarmayapti. Demak, bu yerda kommunikatsiya yo'q. Bir tomondan reaksiya bo'laversa-yu, ammo stimul bo'laversa-yu, ammo reaksiya bo'lmasa, ikkinchi tomondan bu holatda kommunikatsiyada uzilish yuz beradi va hech qanday kommunikatsiya jarayoni vujudga chiqmaydi. Kommunikatsiya ma'lum belgilar tizimisiz amalga oshirilmaydi. Ya'ni kommunikatsiya jarayonida albatta qandaydir belgilar tizimi bo'lishi lozim. Masalan, bu so'z verbal belgi ham bo'lishi mumkin, imo-ishora ham bo'lishi mumkin, signallar ham bo'lishi mumkin. Misol uchun, mashina va mashina aloqasi bo'ladigan bo'lsa, kompyuterlar aro kommunikatsiya bo'ladigan bo'lsa, bu bizning tasavvurimizdan ham tashqariroq, bizning ko'zimizga ko'rinmaydigan qandaydir ultra tovush nurlari ham bo'lishi mumkin. Har xil demak, albatta belgilar tizimi bo'lmog'i lozim kommunikatsiya bo'lishi uchun. Tilshunoslikda biz siz bilan tabiiyki sotsiolingvistika va diskurs doirasida kommunikatsiyaning aynan insonlar aro nutqiy faoliyat sifatida vujudga kelishi, nutqiy axborot almashinuv sifatida vujudga kelishini o'rganamiz hamda shu jihatdan tilshunoslikda kommunikatsiya shakllari uchga ajraladi. Birinchisi verbal, ya'ni so'zlar orqali, gap orqali va o'zimizning lisoniy imkoniyatlarimizdan foydalanilgan holda muloqotga kirishish kommunikatsiyani vujudga kelishi. Ikkinchisi noverbal kommunikatsiya shakllari, uch esa paraverbal kommunikatsiya shakllari. Noverbal kommunikatsiya shakllariga nimalar kiradi? Noverbal kommunikatsiya shakllariga signallar, belgilar, turli imo-ishoralar va shu kabilar kiradi. Paralingvistik kommunikatsiyaga esa paraverbal kommunikatsiya shakliga esa bu aynan surda til vakillarining muloqot vositalari kiradi ko'p hollarda. Biz endi paralingvistik vosita deganda o'zimiz ham masalan sog'lom gapirish imkoniyati bor bo'lgan insonlarni so'zlar o'rniga qandaydir ishoralarni amalga oshirishlarini tushunamiz. Bu ham paraverbal kommunikatsiyaning ma'lum bir o'rindagi ifodasi sanaladi. Masalan, uzoqdan bir tanishingizni ko'rdingiz, orangizda biroz masofa bor. Siz salomlashishni o'rniga qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib, boshingizni egib qo'yasiz. Aynan mana shu va u ham sizga alik tarzida boshini egib qo'yadi. Mana shu holat paraverbal kommunikatsiyaning yaqqol ifodasi. Agarda orada masalan yana biror xabari biroz turib soat 2 da ko'rishamiz deydigan bo'lsak, salomlashganingizdan keyin, alik olganingizdan keyin ishorasini qilasiz. Alaloqibat siz paraverbal kommunikatsiyani amalga oshirgan hisoblanasiz. Ya'ni paraverbal kommunikatsiyada kommunikatsiya shakli shunisi bilan
boshqa shakllardan farqlanadiki, bu holatda aynan so'zlar, nafaqat so'zlar, balki gaplar, fikrning ham ifodasi paraverbal xatti-harakatlar, paralingvistik vositalar orqali amalga oshiriladi. Fikr, gap barobar paralingvistik vosita tarzidagi kommunikatsiya shakli aynan paraverbal kommunikatsiya shaklidir. Noverbal kommunikatsiya shakli qanday? Noverbal kommunikatsiya shakli bu biror bir signallar yoki simvollar, ramzlar hisobiga kommunikatsiyaga kirishish, ularni vositasida kommunikatsiyaga kirishish. Masalan, metro ko'p aytadigan bir misolim bor. Metro bekatlarida metropolitendan ko'pchiligimiz foydalanganmiz. Aynan o'sha yerda so'nggi bekatda shunday tom ma'nodagi noverbal kommunikatsiya vujudga keladi. Nazoratchi vagondan barcha yo'lovchilar tushib ketganlaridan so'ng nazoratchi vagonlarni boshidan oxiriga qadar aylanib chiqadi, nazorat qilib, tekshirib chiqadi-da. Vagonning eng so'nggi eshigidan chiqqanidan so'ng u bekatning narigi tomonida turgan haydovchiga qo'lidagi maxsus tayoqcha bilan belgiga ega bo'lgan yuqori qismi aylana va qizil rangdagi tayoqchasini ko'tarib ishora qiladi. Agar o'sha tayoqchaning boshqa tomoni ishora qilinsa, demak, qandaydir nosozlik bor vagonlarda degan ishorani bildiradi. Hammasi joyida, hammasi to'g'ri, ketaverishingiz mumkin degan ishorani haydovchiga aynan tayoqcha orqali yetkazadi. Mana shu noverbal vosita. O'sha yerdagi tayoqcha noverbal vositaga yaqqol misol va mana shu xabarni yetkazish va xabarni tushunilish hammasi joyida, kamchiliklar yo'q, hech qanday nosozlik yo'q, hech narsa qolib ketmagan vagonda va siz harakatni davom ettirishingiz mumkin degan ishorani tayoqcha orqali ko'rsatilishi va ayni paytdagi kommunikatsiya jarayonini ikkinchi bir tomoni bo'lib turgan haydovchining bu ishorani tushunib, bu xabarni tushunib, unga nisbatan o'sha vagon oynachasida ma'lum bir ishorani berib, keyin vagon eshiklarini yopib ketishi mana shu holat nonverbal kommunikatsiyaning shakliga yaqqol misol bo'la oladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Demak, bizda tilshunoslikda kommunikatsiyaning barcha shakllari, uch shakli ham katta qiziqish bilan o'rganiladi. Tilshunoslikning amaliy sohalari ularni alohida-alohida yo'nalish sifatida o'rganishadi, tadqiq etishadi. Ammo sotsiolingvistika fanida esa bizga albatta uch shakldan verbal kommunikatsiya juda ham muhim ahamiyatga ega va juda ham qiziqarli. Verbal kommunikatsiya ham kommunikatsiya ishtirokchilarining turiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Dialogik ikki yoki undan ortiq kommunikatsiya ishtirokchilaridan iborat kommunikatsiya shakli hamda monologik bir so'zlovchining o'zi bilan o'zi suhbati shaklidagi kommunikatsiya. Dialogik kommunikatsiyaning bir nechta turlari bor. Birinchi turi bu informativ, ya'ni savol-javob shaklidagi kommunikatsiya turi. Siz qandaydir savol berasiz yoki xabar berasiz va bu orqali qandaydir xabarga, ma'lumotga ega bo'lasiz. Savol-javob informativ, informatsiya almashish, ma'lumot almashishga asoslangan dialogik kommunikatsiya turi. Keyingisi perspektiv, buyruq, inkor, iltimos. Biz hech qanday ma'lumot almashish maqsadida savol-javobga kirishmaymiz. Biz faqatgina masalan, mana shu joyni yig'ishtirib qo'ying deb aytishimiz mumkin. Ikkinchi tomon, stimul tomon bizga xo'p yoki xo'p bo'ladi. Yoxud aksincha yo'q deya buyrug'imizni inkor ham etishi mumkin. Yo'q, men bajarmayman deyishi mumkin. Yoki shunga o'xshagan holat, iltimos aktlari ham bor. Iltimos aktlari, buyruq aktlari, ayni buyruqni inkor etish aktlari ham perspektiv kommunikatsiya hisoblanadi. Diskussion kommunikatsiya turimiz bor. Bu o'z-o'zidan diskussiya, bahs degani. Ayrim holda mana insonlar verbal kommunikatsiya kirishgan paytlari aynan bahs kommunikatsiya turi sifatida alohida
olinadi. Chunki u yerda ma'lumot almashish yo'q, buyruq yoki iltimos, buyruqni inkor etish ma'nosi yo'q. Aynan bahs deganimizda biz janjallashish, nizo aktlarini emas, balki ma'lum bir mavzu doirasida fikr almashish unga nisbatan o'zini individual mulohazalarini bildirish ma'nosidagi diskussion kommunikatsiyani nazarda tutamiz tilshunoslikda. Va so'ngisi bu marosim shakli, marosimdagi kommunikatsiya turlari. Masalan, bayramona kommunikatsiya jarayonida tabriklar yoki qandaydir izhorlar yangraydi. Ta'ziya marosimlari ham bor bizda. Mana shunday ta'ziya jarayonlarida marosim shakli, kommunikatsiyaning marosim shaklida u yerda ham o'ziga xos bo'lgan nutqiy akt turlari bor va ma'lum bir nutqiy etiket qoidalari, trafaretlar, qoliplangan gaplardan foydalanish jarayoni bor. U yerda hech qanday savol-javob yoxud buyruq, iltimos, bahs kabi masalalar ko'rilmaydi. Aynan ta'ziya, hamdardlik bildirishga qaratilgan kommunikativ aktlar vujudga keladi. Marosim dedik va yana tabrik aktlari bor. Tabrik aktlarini siz bilasiz, kommunikatsiya jarayonida biz kimnidir tabriklasak, ular albatta bizga minnatdorlik bildirishadi. Va mana shu nutqiy akt jarayonini biz alohida dialogik kommunikatsiyaning marosim shakli, marosim kommunikatsiya turlari sifatida e'tirof etamiz. Va qiziqarlisi monologik kommunikatsiya. Chunki biz darsimizni boshida barcha fanlar uchun umuman kommunikatsiya nazariyasida kommunikatsiya bo'lishi uchun ikki kishi, kamida ikkita ishtirokchi bo'lishi shart degan talabni qo'ygan edik. Ammo sotsiolingvistika, diskurs nazariyasi va xususan tilshunoslikdagi kommunikatsiya nazariyasi bunday talabni qo'ymaydi. Sababi bizda insonning o'zi bilan o'zi kommunikatsiyaga kirishish jarayonlari bor. Xususan badiiy asarlarda ham va umuman har birimiz kun davomida yolg'iz qolgan hollarimiz yoki biror bir holat bo'lganida o'zimiz bilan o'zimiz kommunikatsiyaga kirishamiz. Ya'ni informativ kommunikatsiya bo'ladi bu shakl. O'zimiz bilan o'zimiz savol-javob aktiga kirishamiz. Ya'ni nima qildim? Ammo bu narsa ko'p hollarda bunday kommunikatsiya turi aksar holda, demak, voqelanmaydi. O'sha insonning ichki nutqi sifatida yuzaga chiqadi, xolos. Informativ kommunikatsiya shakli agar savol-javob shaklida bo'ladi, yuqorida aytib o'tdik. Va keyingisi bu dramatik kommunikatsiya, ya'ni monologik kommunikatsiyaning dramatik turi. Buni umuman filologiya yo'nalishidagi va umuman tilshunoslikka qiziqqan boshqa insonlar ham, umuman adabiyotga qiziqishi bor bo'lgan har qanday inson bunday kommunikatsiya shakliga badiiy asarlarni o'qish jarayonida ko'plab uchraydi. Xususan o'sha dramatik kommunikatsiya shakli deganimiz bu hissiy, ya'ni asar qahramonlari nutqi. Bu o'rinda savol-javob emas, aynan asar qahramonining ichki holatini, psixologik holatini ifodalash uchun asarda yozuvchilar aynan monologik nutqdan foydalanadi. U yerda ham qisman savol-javob bo'ladi, ammo kommunikatsiya jarayoni qayerda kommunikatsiya bu asar qahramoni va o'quvchi o'rtasida bo'lib o'tadi. Asar qahramoni sizga o'zining ichki holati haqida ma'lumot beradi yoki ichki holat haqida aytib beradi. Siz esa ayni shu kommunikatsiya jarayonida shu ichki holatni o'qib tushuna borasiz va bu jihat ham tilshunoslikda, xususan diskurs nazariyasida monologik kommunikatsiya, monologik nutqning o'ziga xos bo'lgan bir jihati sifatida o'rganiladi. Noverbal kommunikatsiya vositalari: mimika, yuz ifodasi, jest, tana a'zolari ishoralari, simvol va ramzlar, yuqorida aytib o'tdik. Va noverbal kommunikatsiya vositalarining yana bir muhim jihati bor, ular verbal kommunikatsiyaga ko'makchi vazifasini ham bajaradi. Masalan,
qandaydir ma'lumotni aytib turib, unda kinoya yoki kesatiq elementi bo'ladigan bo'lsa, biroz jilmayamiz, yoki hazilomuz ma'no bo'ladigan bo'lsa, biroz jilmayamiz. Agarda mana shu yuz ifodasini ko'rmasangiz, ohangni ham eshitmasangiz, bu yozma nutq bo'ladigan bo'lsa, siz aksar holda undagi emotsional ekspressivlikni biz his qila olmaymiz. Shu jihatdan ham noverbal xususan mimika jest shaklidagi noverbal vositalar bizga kommunikatsiyaga kirishimiz uchun kommunikatsiya jarayonida bizga yaqin yordamchi vazifasini o'tashadi. Hozir ham men fikrimni bildirayotgan paytim qo'l ishoralari, jestlardan foydalanyapman. Boshimni ham qimirlatib, mana shu jihatlardan foydalanyapman. Ayni paytda yuz ifodam ham o'ziga xos ahamiyatga ega. Simvol va ramzlar, simvollar haqida gaplashdik va bizda bor mana Morze alifbosi bor. Aynan mana shu signallarga asoslangan yoxud xalqaro simvollar darajasiga va xalqaro darajadagi kommunikatsiya vositasiga aylangan noverbal vositalarimiz bor. Masalan, yo'l harakati belgilari, ular ham qaysidir ma'noda kommunikatsiya vositasi hisoblanadi. Ayni paytda dan xodimlari, keyin o'sha yo'l patrul xodimlarini tayoqchalari bilan haydovchilarga ishora qilishlari, masalan, to'xtang, yuring, harakatni davom ettiring kabi ishoralari aynan tayoqcha bilan va hushtak chalish orqali amalga oshirilgan ishoralari ham noverbal kommunikatsiya vositasi sanaladi. Sababi xabar beriladi va xabar olinadi, qabul qilinadi va tushuniladi. U yerda ham kommunikatsiya bor. Shu o'rinda bir qiziqarli fakt. Darslar davomida siz bilan lisoniy ijtimoiylashuv haqida ham suhbatlashgandik. Lisoniy ijtimoiylashuv o'sha inson o'zini nutqi orqali ma'lum bir lisoniy hamjamiyatni a'zosiga aylanishi jarayoni va bevosita u aynan kommunikatsiyaga kirish orqali lisoniy ijtimoiylashadi. O'z tadqiqotlarida tilshunos Nemov inson muloqoti taraqqiyoti antagenezi va uning asosiy bosqichlarini ko'rib chiqadi. Antagenez deganda nutqning rivojlanishi, taraqqiyoti, muloqot taraqqiyoti, ya'ni nutqning shakllanishi, rivojlanishi nazarda tutiladi. Uning ta'kidlashiga ko'ra, inson bolasi o'zida odamlar bilan emotsional muloqotga kirishishga bo'lgan layoqatni 3 oyligida sezadi. Ya'ni kommunikatsiyaga bo'lgan ehtiyoj haqida gap ketyapti. Jonlanish kompleksi 1 yoshga yetganda esa uning ekspressiyasi shunchalik boyib ketadiki, muloqotning verbal tilini tezda o'zlashtirib olish tovushli nutqdan foydalanish imkonini beradi. Nemovning fikriga ko'ra, maktabgacha bo'lgan davrda odam muloqotining antagenetik taraqqiyoti bosib o'tadigan asosiy bosqichlarni quyidagicha tasavvur qilib ta'riflash mumkin. Tug'ilgandan 2-3 oylikkacha bo'lgan yosh davri mazmun jihatidan biologik bo'lgan bolaning hayotiy ehtiyojlarini qondirish vositasi bo'lib xizmat qiluvchi aloqaviy muloqot. Muloqotning asosiy vositasi sodda mimika va oddiy imo-ishoralar. Diqqat qiling, 2-3 oylikkacha bo'lgan yosh davrida bizda noverbal vositalar shakllana boshlaydi. 2-3 oylikdan 8-10 oylikkacha yosh davri asosiy his-tuyg'u organlari faoliyatining boshlanishi va yangi taassurotlarning paydo bo'lishi bilan bog'liq bo'lgan bilish muloqotining dastlabki bosqichi va kommunikatsiyaning bu bosqichida bolajonlar aynan ismlarini bila boshlashadi. Kommunikatsiya ishtirokchilarini ham taniy boshlashadi, ya'ni o'zlari bilan ma'lum bir kommunikatsiya ishtirokchilarini tanlashga harakat qilishadi, ovozlarini tanishadi, ohangni juda yaxshi tanishadi va ajrata olishadi. 8-12 oylikdan taxminan 1,5 yoshgacha bo'lgan davr kognitiv ehtiyojlarga xizmat qiluvchi boshqariladigan verbal noverbal muloqot tildan muloqot vositasi sifatida foydalanishga o'tish, ya'ni aynan shu paytga kelib bolajonlar verbal hamda noverbal muloqotlar muloqot vositalaridan foydalanishni boshlashadi. Bu yillar esa barchasi tilni tashkil etadi.
bir yarim yoshdan 3 yoshgacha jismli faoliyat va o'yinning paydo bo'lishi bilan bog'liq faoliyat va o'yin muloqotining yuzaga kelishi ko'rayotgan bo'lsangiz, demak, kommunikatsiya bu turli jamiyat a'zolari sotsiumlar doirasida hamda sotsial vaziyatlarda vujudga keladigan jarayon, vujudga keladigan ehtiyoj. O'yin muloqotining yuzaga kelishi faoliyat va shaxs muloqotiga bo'linishning dastlabki bosqichi deyilyapti. Ya'ni ma'lum bir faoliyat davomida ma'lum bir so'zlarni qo'llaydi hamda shaxs muloqoti, ya'ni ma'lum bir inson bilan muloqotga kirishganda o'ziga xos bo'lgan birliklarini tanlay oladi, kommunikatsiyaga kirisha oladi degan bu. 3 yoshdan 6-7 yoshgacha bo'lgan davr tabiatdan berilgan turli xildagi tabiiy belgilar yoki orttirilgan muloqot vositalarini ixtiyoriy ravishda tanlash, bu ulardan foydalanish, syujetli rolli o'yinlarga jalb qilish asosida paydo bo'ladigan syujetli rolli muloqotning rivojlanishi deyapti. Ya'ni deb aytilyapti. Aytilishi bu syujetli rolli muloqot deganimizda, ya'ni aynan ma'lum bir syujetga ega bo'lgan, ma'lum bir psixologik holatlarga ega bo'lgan va ma'lum bir sotsial rolni bajarishga qaratilgan kommunikatsiya jarayoniga bolani jalb qilish lozim va mana shu jarayonda bola 100% ham ijtimoiylashadi, sotsiallashadi, ham lisoniy ijtimoiylashadi, hamda kommunikatsiyaga kirishish jarayonning faol ishtirokchisiga aylanadi. Shu jihatdan ham kommunikatsiya jarayoni juda ham qiziqarli jarayon. Biz barchamiz kommunikatsiyaga ehtiyoj sezamiz. Har qanday holatda kommunikatsiyaga bo'lgan bizda ehtiyoj bor. Aynan nutqiy muloqotga bo'lgan ehtiyoj bor. Insonlarni nutqiy muloqotga bo'lgan ehtiyoji qondirilmagan hollarda ularda payti kelganida o'ziga xos bo'lgan ma'lum bir o'sha keksalik yoshida ko'pchilikda ma'lum bir kasalliklar paydo bo'lishi boshlaydi. Bu o'sha vaqtida qondirilmagan nutqiy muloqot ehtiyoji qondirmaslik va ular yura-yura bu kasallik qanday o'zini aks ettiradi deyishingiz mumkin. Ya'ni ular hayoti davomida yurgan yo'lida o'sha paytda ichida qolib ketgan gaplarini aytib yurishadi, qandaydir voqealarni qayta-qayta aytib yurishadi. Bularning barchasi o'z vaqtida bo'lmagan nutqiy kommunikatsiyani asoratlari, alomatlari. Biz barchamiz hayot davomida hammamiz aynan muloqotga, nutqiy muloqotga ehtiyoj sezamiz va mana shunday muloqotni amalga oshirish uchun turli xil vositalardan foydalanar ekanmiz. Tasavvuringiz paydo bo'ldi, kommunikatsiya shakllari, verbal, nonverbal hamda paraverbal shakllari haqida tasavvurga ega bo'ldingiz, kommunikatsiya vositalari va mana shu shakllarning turlari haqida ham tasavvurga ega bo'ldingiz. Endi esa amaliy mashg'ulot uchun topshiriqni bajarishingiz lozim bo'ladi. Topshiriq: o'zingizni kommunikatsiya ishtirokchisi sifatida tahlil qiling. Verbal kommunikatsiya ishtirokchisi sifatida, nonverbal kommunikatsiya ishtirokchisi sifatida hamda paraverbal kommunikatsiya ishtirokchisi sifatida o'zingizni tahlil qilasiz. Bu o'rinda birinchi qatorga qanday nutqiy vaziyatlarda foydalanasiz, ya'ni verbal kommunikatsiya turidan qanday nutqiy vaziyatlarda foydalanasiz? Undan so'ng qaysi vositalardan foydalanasiz? Nonverbal bo'ladigan bo'lsa, qaysi vositalardan paraverbal bo'lsa, qaysi vositalardan foydalanasiz? Mana shu jadvalni to'ldirish asnosida biz sizni mavzuni o'zlashtirganingiz va u haqda tahlil fikrlay olish qobiliyatingizni sinab ko'ramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kommunikatsiya shakllari haqida qisqacha ma'lumotimiz shunday iborat edi. Yodingizda saqlang, jamiyat tilini o'rganish tilimizni dunyo ham jamiyatiga olib chiqishga imkon beradi va bu imkonni aynan sotsiallingvistika fani sizga yaratib berishi mumkin. Keyingi darslarimizga qadar omon bo'ling.